Bugungi kunda kuzatuv kameralari bu zamon talabiga aylanib bormoqda. Bunda esa kuzatuv kameralarini to'g'ri tanlash, ularni professional darajada o'rnatish esa bu alohida mavzu. Endilikda siz New Star Buxaradan nafaqat kompyuter va noutbuklarni, balki kuzatuv kameralarini ham xarid qilish bilan birgalikda ularni professional darajada o'rnatishingiz mumkin. New Star Buxaradan siz nafaqat kuzatuv kameralari, balki domofon tizimlari, korxonalarda kirish chiqishni nazorat qilish qurilmasi, uzluksiz Wi-Fi qurilmalarini o'rnatib berish, optik tolali kabellarni payvandlash, IP telefoniya xizmatlarini o'rnatish va shu bilan birgalikda markazlashtirilgan ovozli ogohlantirish va evakuatsiya tizimi xizmatidan ham foydalansangiz bo'ladi. Manzilimiz esa siz bilgan Buxoro kinoteatri. To'g'risida NSB kompyuter va noutbuklar do'koni. Uning to'g'risida esa kuzatuv kameralar do'koni joylashgan. NSB xavfsizligingizni bizga ishoning.